Halkımız azal azaldan sanatını kadırlap ve sevip geledi. Sanat rivojlanishi uchun esa yurtda tinchlik ve farovonlik bo'lish kerak. Shundagina sanatkorlar ilhom bilan ijod qiladi ve yangi qo'shiqlar yaratadi. Yurtimizni rivojlanishi uchun esa har birimiz davlat oldidagi o'z burchimizni bajarishimiz kerak. Buning uchun soliqlarni o'z vaqtida to'lash muhim ahamiyatga ega deb o'ylayman. Aziz vatandoshlar, aziz muxlislarim, mamlakatimiz taraqqiyoti uchun mol-mulk ve yer solig'ini 15 oktyabrga qadar to'lashni unutmang. Oh,